O't shunday baland yondiki, yoniga kelishga iloji bo'lmay qoldi. Mana sabab bor. Odamlar o'zlariga bog'liq bo'lgan sababni qilishdi. O'tni, gulxanni juda ham katta qilib yoqdi. Ibrohim alayhisalomni manjalikqa o'tkazib otishdi. O'tni ichiga tushdi. Endi nima bo'lishi kerak? Odamlarning tasavvurida kuyib ketish kerakmi? Yo'q, kuydimi? Kuymadi. Demak, o't kuydirmasa. O't kuyishlikka bor yo'q nima ekan? Sabab ekan. O't kuydirmas ekan, nima kuydirar ekan? Allohning xohishi. Demak, bandalarning qilayotgan ishi hech narsa emas. Allohning xohishi eng asosiy narsa ekanligini ko'rsatish uchun Alloh ba'zida mana shu narsalarni ko'rsatib qo'yadi. Ikkinchi misol. Tushundinglarmi nima haqida gap ketyapti? Seni yugurganing hech narsa emas. Natija Allohning qo'lida. Ismoil alayhissalomni otasi Ibrohim alayhissalom yerga yotqizdi, oyoq qo'lini bog'ladi, pichoqni tomog'iga qo'ydi, tortdi. Ismoil alayhissalomning so'yilishiga, qon oqishiga sabab qilindi. Kesdimi pichoq? Nima uchun kesmadi? Chunki Alloh kesilishligini xohlamadi.